Barchangizga assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi Edelbay qo'zi ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga shanba, 1-oktyabr, biz turgan joy Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'idan Sodiqjon akamni xonadonlariga yetib keldik. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu Edelbay qo'zi qo'chqonlarimizni nahnavolari qachon keldi, qayerdan keldi, shular haqida 200 bosh qo'ylar haqida sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borayotgan mana shunday chiroyli qo'zi qo'chqonlarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kuttirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Qadrli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Sodiqjon aka, hormen endi aka. Chorvaga baraka aka. Charchamasdan qo'ylarni olib kelib, eldi xizmatidan charchamayapsizmi aka? Aka, bular necha yuz bosh olib keldingiz hozir? 200 bosh oshiqroq bor. 200 boshdan oshiqroq keldi, xudolingiz. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. So'lig'i yo'q. Yo'q, so'lig'i yo'q. Bular necha oylik qo'zi qo'chqonlarimiz endi aka? 5 oylik, 6 oylik qo'zilar. 5 oylik, 6 oylik qo'zi qo'chqonlarimiz, ya'ni qo'ylarimiz mana ko'ringlar, qadrli obunachilar, tirs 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 dirs degan qo'zi qo'chqonlar, mana shu qo'zi qo'chqonlar, ya'ni Edelbay qo'zi qo'chqor boqaman deganlarga, ishqibozlariga mana 200 boshdan oshiq Edelbay qo'zi qo'chqonlarimiz yetib kelibdi. Qiziqqanlar mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, aloqaga chiqib, biz bilan va akamiz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarimizdan olish imkoniyati mavjud bo'ladi azizlar. Endi aka, bu qo'ylarimiz qayerdan keldi hozir? Bular Qirg'izistondan kelgan. Qirg'izistonni qayerdan? Bishkekdan. Bishkekdan, ha? Birinchi qo'l. Xudo xolisi birinchi qo'l, ha. Ha, Qirg'izistonni Bishkekidan o'zlari olib kelibdilar. Birinchi qo'l. Qachon keldi aka bular endi? Bular kecha keldi aka. Kecha keldi. Yeb ichishlari sinaldi. Ha, yeb ichi yaxshi inshaalloh. Mana kengli yerda baqi yuribdi. Ha, gap yo'q aka. Bular yana bir narsa aka, bizi ko'proq obunachilarimiz, misol musofirdan turiban kuzatib boradigan akalarimiz bor-da. Misol bularni emlamalari qanday bo'lgan endi emlashlari? Yo'q, hozir bunga biz ukar qilinmagan. Aha. Olib borgandan keyin o'zi qiladigan bo'lsa qilib qo'yaveradi qo'ylar, yaxshi sog'lom. Ha, sog'lom, ha, xudo xolasa. Yeb ichishiga qancha garantiya beramiz? Yeb ichishiga bir haftagada sinab ko'raveradi. Ha, bir hafta davomida yeb ichini sinab ko'rilaveradi, xudo xolasa. O'zi qo'ylarni bundan ko'rsalaringiz ham yuzidan ham o'zi qo'ydi tanajoni sog'ligi o'zi bilinadi. Haqiqiy mana toza Bishkek Edelbay qo'zi qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana janob oyoq qo'lini cho'zuqligini qaranglar mana. Qo'ying bormi desa bor deydigan nomer vanlaridan mana. Mana shu dumbasini ham ko'rsatib qo'yaylik-da. Voy janavorni qaranglar. Qadrli obunachilar, qo'zi qo'chqonimiz nima deyapti? Keyingi yilga xudo xolasa uruqqa saqlayman deganlarga ham arziydigan odam mana. Janavorlar. Aka, endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida. Bir yopishtirib optimiga bir arzonchiligingizga boring, ya'ni birinchi qo'lingizni dehqondan ham arzon qilib tashlang aka, optimiga baho qo'ying. Optimiga aka 2 milliondan aka. 2 milliondan optimiga. 2 milliondan beramiz. Xo'p. Kelishadigan joyi bormi aka? Jichcha o'tib ham beraveramiz, ha. O'tib beriladi. Endi optim deyilganda misol hammani ham misol 200 taga imkoniyati yetmaydi aka. Kimidir 10 ta, kimgadir 30 ta, kimgadir 50 ta, kimgadir 2 ta, kimgadir 4 ta. Mana. Mana. Janavorlar. Qo'zi qo'chqonlar uchun umuman qo'l bermay mana. Qadrli obunachilar. Endi aka, misol bir 10 ta mana shunaqasidan tanlab olaman deganlarga necha puldan qilib beramiz? Har xil. Masalan 21 bo'ladi, 22 bo'ladi. Aha. Holatiga qarab turib kelishiladi. Ya'ni 2 million so'mdan optimga deysiz. Nechta olganga optim endi? Optim oldan bo'lsa, masalan 2 milliondan ozdan o'tib ham beramiz. Xo'p, nechta olganga? Endi ha, o'zi biladi. Optim hisoblaymiz-da, misol. Xo'p, endi siz 30 ta oladi, bir xilisi 50 ta oladi. Ha, o'sha 30 tadan yuqorisi optimga kiradi. Optimga kiraveradi. Bo'ldi. 30 tadan yuqori olganlarga optimga deyiladi, 2 million so'mdan tushib beramiz deyaptilar. Qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. Optim narxlar birinchi qo'ldan mana shunday Edelbayski Bishkek paroda qo'zi qo'chqor, ya'ni nasllikka, go'sht yo'nalishida xullas
chorvani barakaga to'ldiraman degan akalarimizga maxsus Edilbay qo'zg'ochxonlarimiz ko'rsatib o'tyapmiz. Ya'ni bu qo'ylarimizni sheriklari ham bor, mana shu video davomida bu qo'ylarimizni ham sizlarga birma-bir ko'rsatib, tanishtirib o'tib ketamiz. Qorasidan deysizmi, sarig'idan deysizmi, oqidan deysizmi? Barcha mana qoralari ham nomervanlaridan mana qadrli obunachilar. Haqiqiy agregat junlar olingan, mehnat qilishni keragi yo'q mana. Tayyor qo'zg'ochxonlarimiz mana. Janavorlar. Hozirda aka mana shu qo'ylarimizni jivoy besini ham bir tortib ko'rdingizmi? Yo'q, tortmaganmiz. Mana shu jivoy 45 kilodan 55 kilo orasida. Ha, 45 bilan 55 kilo orasida. 2 million so'mdan kami bor, deb aytsa ham bo'laveradi. Ya'ni optimga. Agar ichidan bitta, ikkita, to'rtta, oltita tanlab olaman desa, uni holatiga qarab kelishlar. Kelishtiramiz. Asilbek us kanalidan chiqyapman desa, chegirma qilib beriladi. Yo'q, yo'lida qilib beraman. Dastavkalarimiz qayerga do'lar? Dastavkasi vodiy bo'ylab tekin. Vodiy bo'yicha tekin. Vodiy bo'yicha tekin. Boshqa viloyatlargacha. Xo'p. Peruvalda aga endi ozla kelishamiz. Ha, ya'ni Toshkent viloyatiga do'lar bepul. Ha. Peruvaldagi ha, Peruvaldagi kelishlar, Peruvalga, ya'ni vodiy bo'yicha bepul qolgan viloyatlarga kelishilgan holda yetkazib beramiz deyaptilar. Jonavor, mana shu qo'zimiz ham belini qaranglar. Belni qaranglar, adil obunachilar. 58 kg mana mana shular. Bitta ko'rsataylik-da. 55 kilo, 58 kilo mana shu qo'zlarimiz kelaveradi. Xudo xolasi, itlari ham joyida. Bo'ldi aka, qo'yib yuboring. Juda zo'r narsa ekan. Jonavorlar. Qo'ylarni qaranglar, mana shunday bepoyon dalada mana shu qo'zg'ochxonlarimiz mana o'tlab yurishibdi. Yeb ichishlari sinalgan, vaksinalarni qanday vaksinalar. Endi yana bir narsa, Solijon aka, bizning obunachilarimizda endigina qo'y boqishni boshlayotgan ukalarimiz ham borda. Shuning uchun u akalarimizga o'zingizning tajribangizdan kelib chiqqan holda nimalar berish kerak va qanday yemlash kerak, tezroq semirish yo'nalishlarini o'rgatib o'tib ketasiz. Qo'y olganlarga. Bo'ldi. Gap yo'q aka. Xudo xolasa, qadrli obunachilar, qo'ylarimiz Vashi narxlari ham udar bo'ldi deb o'ylayman. Sababi bunday narxlar, bunday qo'ylar har doim ham kelavermaydi azizlar. Shoshilamiz, ekraningizdagi raqamlar doimo sizning xizmatingizda. Biz keyingi partiyadagi qo'ylarni ko'rsatishda davom etamiz azizlar. Xo'p, qadrli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, mana Edilbay qo'zg'ochxonlarimizni junli variantlari, ya'ni hozirgi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tib ketdik. Hozir o'shalar bilan baravar bularmi aka? Sal kuchliroq. Sal ichi udarroq ekanda, o'zi misol, da ko'rgan odam o'zi bittada bilinadi. Vobshem, udar qo'zg'ochxonlarimiz. Bular necha oylik aka? Bular shu 6 oylik, 7 oylik atrofida-da. Ha, bular yirik. Ha, yirigi. Hozir ko'rsatib o'tib ketganimiz yirikroq variantlari. Kuchliklari. Ya'ni bir ko'p olmayman, Asilbek, bir 10 ta emas, 5 dona, 5 ta emas, 2 dona boqaman deganlar mana shu qo'ylardan olsa ham bo'laveradi degan ekan. Xudo xolasa. Qadrli obunachilar, Edilbay qo'zg'ochxonlarimiz nima deyapti? Like bosishga arziydimi? Agarda like bosishga arzisa, tirsillatib bosamiz. Va albatta podlisa qilib chorva guruhlariga ham tarqatib yuborasizlar degan umiddaman. Ash qo'ylar baqa bir haydaydi aka. Ko'rsataylik. Bular soni nechta aka? 30 ta bu. 30 dona, bir komplekt. Bir komplekt 30 dona Edilbay qo'zg'ochxonlarimiz. Kashdan simjunidan deysizmi, sarig'idan deysizmi, oqishrog'idan deysizmi, xullas barcha-barchasidan borasizlar. Bu Sodiqjon akamizni to'g'risi birinchi qo'lliklari, birinchisi, ikkinchisi dehqondan ham arzon qilib beraman Asilbek deganlar uchun mana shu Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'iga keldik. Xudo xolasa bu akamiz hech kimni nomid qilib tarqat jo'natmayman deyaptilar. Kelgan odam baraka topib ketadi, xudo xolasa. Qo'ysiz ketmaydi. Obязательно. Asilbek us kanalidan kuzatib kelyapman desalaring, xudo xolasa sizlarga chiroyli-chiroyli bonus va chegirmalarni albatta qilib beradilar. Aka, endi bu qo'ylarimiz narxi necha pul bularni endi? Shunday olsa aka, 22 dan beraveramiz mana shunda. Jonavor, mana shu ham baqvot ekan, u yilliklar baqvot. 2 million 200 ming so'mdan. Optimga. 30 tasi. Shunday. Agar 30 tani bir joyga hammasini olamansa, kelishtirib berasizmi ozgina? 2200 yaxshi. Yaxshimi? 21.5. Gap yo'q aka. Tanjoni sog' bo'lsin. Xalq xizmatidan charchamang aka, mana shunday qo'ylar, arzon-arzon qo'ylarni olib ketishda davom eting va albatta biz qo'limizdan kelganicha mana shu obunachilarimizga ulashib,
Va albatta sizlarga ko'rsatib o'tishdan biz charchamaymiz azizlar. Shoshilamiz, ekraningizda raqamlar doimo sizning xizmatingizda. Ekraningizda raqamlarda ijtimoiy tarmoqlar bor. Telegram, WhatsApp, Imo orqali ham akamiz bilan 24 soat davomida bog'lanib, mana shu qo'ylarni o'z egasi bo'lish imkoniyati faqatgina sizda azizlar. Mana ayiq polvon qo'zilari mana. Janova urug'likka xudo xolasa keyingi yilga naslga saqlayman deganlarga mana. Qo'zi-qo'chqorimiz baquvvatligini qaranglar bu janavorlar. Aka shaqa bir haydendi ash tomonga bir ko'r obunachilarni bir maza qilishsin. Bularda jivoy beslari hozir nech kilodan nech kiloga deb bor aka? Bular ham shunaqa 55, 50. Mana bular 60 kiloga borib qolsa ham kerak. Kattalari qo'yiq suyuqda endi, xudo xolasa. Qiziqqanlar shoshilamiz azizlar, qo'ylarimiz soni 200 bosh, ya'ni o'zingiz qancha emas. 50 tadan shu 4 ta obunachimiz olib beradigan darajada xudo xolasa. Aka, keyin yana bir narsa optim narx chiqaryapmiz. Misol kimdir imkoniyati 1 ta, 2 ta, 4 ta, 6 ta dastavkalaringiz vodiy bo'yicha nechtaga dur dastavkani qilib berasiz aka? Qilib beramiz aka. Farqi yo'q. Nechta olsa ham olaman desa bo'ldi-ning dastavkalari. Bo'ldi, dastavkasi bor. Gap yo'q aka, tekin-a, xudo xolasa. Olaman desa dastavka. Qadrli obunachilar, bir dona olasizmi, 2 dona olasizmi, farqi yo'q. Dastavkasi Farg'ona viloyati, Toshloq, xullas Andijon, Namangan viloyatlari bo'yicha dastavkalar tekinga yetkazdi. Toshkentga ham tekinga ketaveradi. Mana kashdan qo'yish xivozlariga mana. Janavor. Qo'yib yuboring aka. Chapaloqlar bo'lsin-a mana shu qo'zi-qo'chqonlarimizga. Qadrli obunachilar, shoshilamiz. Ekraningizda raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar va albatta qo'ylarimizni olib o'z biznesingizni boshlash payti keldi azizlar. Do'stlar, mana ko'rdilaringiz, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu Edelbay qo'zi-qo'chqonlarimiz haqida batafsil ma'lumot berib o'tib ketdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanal admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar.